Assalamu alaikum, ustaz, psixologik kimlik nima? Va undan uzilish usullari haqida aytib o'ting. Aytishlaricha men onamdan uzilmagan ekanman. Onasidan uzilmagan deb ko'p hollarda mas'uliyatni o'z zimmasiga olmagan odamlarga aytiladi. Ya'ni hamma narsasiga onam ruxsat bersa, onam qilsa, ya'ni mas'uliyatni onani zimmasiga yuklab qo'ysa. Buni yana onasining bolalari, onasining qizlari deb ham atashadi. Ya'ni ona farzandini hamma farzandidan hamma mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan. Ona farzandiga qilib beradi, sotib olib beradi, hamma narsani ona farzandiga qiladi va farzand hamma narsani onasidan so'rab o'tiradi. Ya'ni o'zi mas'uliyatni o'z zimmasiga olmaydi. O'zi o'zini hayotini boshqarmaydi. O'zi o'zini hayotida javobgar bo'lmaydi. Javobgarlikni onaga yuklaydi. Mana shunday insonlarni ko'p hollarda onaga bog'langan, onasini bolasi deb atashadi. Shuning uchun agarda mana shu kindik uzilish bo'lishini istasangiz, mas'uliyatni o'z hayotingiz uchun javobgarlikni va mas'uliyatni o'z zimmangizga olishni o'rganing. Shunda onasiga bog'liq deb aytishmaydi sizni.